Assalomu alaykum, hurmatli guruhga deb kanalimiz a'zolari. Mana kartoshka apatirlar keldi zuvur motobloklariga. Mana balonlik. Balonlik bo'ladi, ikkita balon orqa tomoni. Ular yoqib tushadi. Shisternada ulanadi mana. Shisternada ulanadi. Sariq ranglik, to'q sariq kelib. Xo'p, juda ham ajoyib. Ancha ish beradi. Mana suqmoqchi bo'lganlar. Marhamat, o'zi sanoqli kelgan mana. Mobillar 90'lik 370 0280 90'lik 005 41 45.